Yoz ayni cho'milish mavsumi. Bu mavsumda taqiqlangan hududlarda cho'milish ayanchli oqibatlarga olib kelishini unutmaslik lozim. Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmatining ma'lumotiga ko'ra, joriy yilda respublika bo'yicha aholi o'rtasida cho'kish bilan bog'liq baxtsiz hodisalar oqibatida jami 153 nafar fuqaro vafot etgan. Ashinarlisi ularning 42%ini voyaga yetmaganlar tashkil qiladi. Batafsil muxbirimiz Shahribon Hojiyeva lavhasida. To'g'risini tan olib aytadigan bo'lsak, yozning jazirama kunlarida cho'milishni barchamiz ham xush ko'ramiz. Lekin cho'milishning o'ziga yarasha belgilangan tartib-qoidalari bor. Bunga esa har doim ham amal qilinmaydi. Yoki bo'lmasam, ba'zi bir fuqarolar o'zlarini bilib-bilmaslikka olishadi. Mutaxassislar anomal issiq paytlarida ertalabki soat 10 dan 12 gacha hamda kunning ikkinchi qismida 16 dan 18 ga qadar cho'milishni tavsiya qilishmoqda. Aks holda qizib turgan tana suvga sho'ng'ishi oqibatida tomir tortishish holatlari yuz berishi mumkin. Bu yilgi cho'milish mavsumi o'z nihoyasiga yetayotgan bo'lsa-da, qarovsiz, qo'riqlanmaydigan suv havzalarida insonlarning cho'kishi bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalar hali hanuz uchrayotganligi kishi dilini xiraqladi. Shu yil mobaynida respublikamiz bo'yicha 153 nafar inson suvda cho'kib halok bo'ldi. O'rganish natijalari shuni ko'rsatadiki, demak, suvda cho'kkanlarning 38 nafari cho'milgani borib, o'sha ruxsat etilmagan joylarda cho'milish oqibatida cho'kib halok bo'lgan. 72 nafar inson o'z ehtiyotsizligi oqibatida suvga tushib ketib, cho'kib ketish holatlari yuzaga kelgan. Bularning ichida asosiy o'sha salmoqli o'rinni egallaydi o'sha voyaga yetmaganlar. Bugungi kunda, demak, 64 nafar voyaga yetmagan bolalar suvda cho'kib halok bo'lishdi. 50% ga yaqini, demak, cho'kishlarda bolalarni tashkil etayotgan ekan. Shuningdek, mutaxassislar cho'milish ruxsat etilgan va taqiqlangan hududlar xususida batafsil ma'lumot berishib, u yerda belgilangan tartib-qoidalar xususida ham so'z yuritishdi. Cho'milish ruxsat etilgan suv havzalari bular o'sha suv omborlarida yoki maxsus tashkil etilgan akvaparklarida, demak, tashkil etilgan. Bu joylarda ana o'sha tashkilotning o'zi tomonidan tashkil etilgan qutqaruvchilar faoliyat yuritadi. Bu joyda, demak, cho'miluvchilar uchun maxsus sharoitlar yaratilgan. Endi ruxsat etilmagan suv havzalari bular: ariqlarimiz, daryolarimiz, kanallarimiz, anhorimiz, boshqa shu suv havzalari. Bu joylarda, demak, maxsus o'sha qutqaruvchilar bilan ta'minlanmagan, cho'milish uchun ruxsat etilmagan, tubi toza emas. Mana shu joylarda cho'kib ketgan insonlarni, demak, g'avvoslarimiz tomonidan olib chiqilganda, bosh qismidan olingan jarohat, tana qismidan olingan jarohatlar bilan olib chiqiladi. Gidrotexnika inshootlari mavjud hududlarda suvning oqish tezligi albatta yuqori bo'ladi. Mana shunday hududlarda ham cho'milish tavsiya etilmaydi. Bundan tashqari cho'kish oqibatida vafot etganlar orasida o'z joniga qasd etish holatlari ham mavjudligi qayd etildi. Shundaylardan 6 nafari va 2 nafari jinoyat sababli hamda 63 nafari noma'lum sabablarga ko'ra bu dunyodan bevaqt ko'z yumgan. Shunday ekan, suvda cho'milish borasidagi xavfsizliklarni ta'minlashda doimo ogoh, sergak va hushyor bo'ling. Unutmang, o'zingiz va yaqinlaringizning salomatligi o'z qo'lingizda. Shahribon Hojiyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.